Siypalanmasdan tez-tez yurish. Voy, shu dadang bilan bir joyga borib bo'lmaydi. A, ming'illamay o'la. Dam olish qalay bo'lyapti? Pichir pichir qilishma, asabimga o'ynab, pichir pichir qilma. Dada, ayamga Ramiz kelsin. Ozsin, semirib ketganini qara. Tezlash. Oktagon liga, menga jang beringlar, erim bilan jang qilishni xohlayman. Nima deyapsan? Rozada qiynadingiz-da. Tezlash yur. O'zbekiston bog'iga 21, 22, 23 mart kunlari ham olib kelaman. Katta konsert dasturlari bo'ladi, Navro'z bayramlari bo'ladi. Mayda shou konsert dasturlari bo'ladi. Katta-katta qozonlarda 3 kun sumalaklar qaynaydi. Piknik qiladigan joylari ham o'ta mo'tadil ekan, ha? Ha, zo'r ekan. Men qara, yosh ayollarni, yosh qizlarni ko'rsang, dada emas, aka degan, o'ppi. Nima deyapti? Agar aytib beradigan bo'lsang, bilasan qayerga admin bo'lishingni. Ya o'g'il bola, Yangi O'zbekistondachi 70 millik, 130 millik, 150 millik vaucherlar bor ekan. Siz qaysidan foydalandingiz? Sizni pulingizdan foydalandim. Necha pul foydalandingiz? 500 ming. Dada, unaqa qilmang, unaqa qilmang. Ro'zasiz. Ro'zasiz, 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 ro'zasiz. Og'zimni ochib olay. Aha.